Sizlarga tez kunlarda yengillikni dodasini qilmoqchiman. Allohim, yomon pas ekan, mashinani tegi tegib ketdi-yu. Xullas, tez kunlarda bizning do'konimizni ochilish marosimi bo'ladi. Qanaqa do'kon deysizlarmi? Hozir sizlarga ko'rsataman. Hozir sizlarga ko'rsataman. Shundoq shu yerga kelasizlar. Lokatsiyani qaranglar. Jar stadioni bu yoqda. Bu Jar stadioni bilgan biladi. Bu yoqda Mumtoz to'yxonasi. Bunaqasiga ham kelaverasizlar, bunaqasiga ham kelaverasizlar, bunaqasiga ham kelaverasizlar. Xullas, mashinalarni mana shu yerga qo'yasizlar yoki shu yerda tushib qolasizlar-da, shundoq kelasizlar. Endi joyiga qaranglar. Mana shu to'g'rida o'tirgan bo'laman, Allohim nasib qilsa. Tez kunlarda, tez kunlarda, do'stlar, qo'llab-quvvatlab turinglar. Sizlarni shu yerda juda katta yengilliklar kutyapti. Allohim nasib qilsa, tez kunlarda biz shu yerdamiz. Tillalarni sotib olib, mana shu katta oynalarimizni bundoq qilib, bundoq qilib o'zinglarga qarab kuzatib turaverasizlar. Xullas, sizlarni yaxshi ko'raman, sizlarni duoyinglar bilan, albatta qo'llab-quvvatlashinglar bilan biz bundan-da kattaroq marralarni egallaymiz. Sog' bo'lasizlar.